Assalomu alaykum. Tezkor xabarlar bilan efirda navbatchilik qismi ko'rsatuvining yangi soni. Tanishing bugun dasturimizda. Xonadonda giyohvandlik vositalari yetishtirilayotganligi aniqlandi. Jinoyat muhokamasi o'tkazildi. Giyohvandlik umr zavoli. Transport vositasini olib qochgan shaxs qo'lga olindi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tadbirlar dajesti. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan giyohvandlik vositalarining tarqalishi, sotilishi va yetishtirilishiga qarshi tezkor tadbirlar o'tkazilmoqda. Chilonzor tumanida tezkor xodimlar tomonidan xolislar bilan xonadon ko'zdan kechirilganda giyohvandlik vositalari yetishtirilayotganligi aniqlandi. Chilonzor tumanidagi ko'p qavatli uydagi xonadonlardan birida taqiqlangan o'simliklar yetishtirilayotganligi haqida tezkor xabar kelib tushgach, jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan ushbu xonadon xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Xonadonning balkon qismida deraza tashqarisida yetishtirilayotgan xonaki gullar ko'zdan kechirilganda ularning orasida yashirincha ekilgan 60 tup kannabis o'simligi borligi aniqlandi. Bundan tashqari yana 50 tup gul tuvaklaridan yulib olingan kannabis borligi ma'lum bo'ldi. Uyda o'tkazilgan tintuv davomida sumkalardan biridan shaffof rangli polietilen idishda yashil rangli o'tkir hidli maydalangan barglar ham topildi. Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor qidiruv xizmatiga kelib tushgan xabarga ko'ra, A ismli fuqaro o'z uyida noqonuniy o'simliklar yetishtirilayotganligi haqida ma'lumot kelib tushdi. Shundan so'ng voqea joyiga chiqib o'rganilganda, haqiqatan ham ushbu xonadonda kannabis o'simligiga o'xshash o'simliklar yetishtirilayotganligi aniqlandi va xolislar ishtirokini rasmiylashtirib, ashyoviy dalil sifatida olindi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining sud kimyoviy ekspertiza xulosasiga ko'ra, sumkadan topilgan idish ichidagi maydalangan barglar og'irligi 5 gram bo'lgan marixuana giyohvandlik moddasi ekanligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan ismli fuqaroga nisbatan Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan ayblov e'lon qilinib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi kunda tergov harakatlari davom etmoqda. Eslatib o'tamiz, Jinoyat kodeksining ushbu moddasiga ko'ra sud tomonidan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin. Bugun giyohvandlik moddalari, kuchli ta'sir qiluvchi va psixotrop dori vositalarining tarqalishi hamda savdosiga qarshi ichki ishlar organlari tomonidan keskin kurash olib borilmoqda. Xususan, zahra qotilni zakladka va boshqa yo'llar orqali tarqatib, jinoyat sodir etayotganlar aniqlanib, ularga nisbatan qonunchilikka binoan choralar ko'rilishi ta'minlanmoqda. Afsuski, ushbu illatga qarshi har qancha keskin kurash olib borilishiga qaramay, jinoyat ko'chasidan qaytmayotganlar hamon uchrab turgani achinarlidir. Jumladan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda davlat xavfsizlik xizmati Toshkent shahri bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan poytaxtimizning Mirobod tumanida hamkorlikda o'tkazilgan maxsus tadbir davomida Anvar ismli shaxs qo'lga olindi. Bu jarayonda fuqaroning uyidan jami 5 kg giyohvandlik moddalari, ya'ni 3 kg gashish, 800 g geroin va 400 g opiy hamda boshqa turdagi giyohvandlik vositalari borligi aniqlanib, xolislar ishtirokida ashyoviy dalil sifatida olindi. Bir yildan beri qora dori iste'mol qilib kelardim. Asror ismli shaxs bilan tanishganimda menga perevozchilik qilishni taklif qilgan, evaziga menga qora dori berishini maslahat bergan. Rozi bo'lganman. Bevot tumaniga dalaning o'rtasiga qo'yib berardilar. Men uni olib kelib, Toshkent shahri yetgan joyiga qo'yib berardim. Uning oqibati yaxshi emasligini aytaman. Jazo muqarrar ekan. O'tgan oylarda ayrilib qolganimni his qildim o'zimni. Qora dorining lonkasida bu narsalarni ko'zimga ham ko'rinmagan ekan. 4 nafar farzandim 70 kirganidan 64-ga kirgan onam bor. Ko'zim oldidan o'tib ketyapti hammaligi. O'zimni o'tayotganini o'zim bilaman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqa yo'limdan ishlar bilan shug'ullanmasligiga so'z beraman. Mazkur holat yuzasidan Yunusobod tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan
O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. O'z navbatida eslatib o'tamiz. Mamlakatimizda giyohvandlik moddalar savdosi bilan shug'ullanganlik uchun qonunga binoan sud hukmi bilan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin. Mirobod va Chilonzor tumanlarida sodir etilgan jinoyat va huquqbuzarliklarning muhokamasi o'tkazildi. Poytaxtimizdagi savdo majmualaridan birida Chilonzor tumanida sodir etilgan huquqbuzarlik yuzasidan jamoatchilik muhokamasi o'tkazildi. Ma'lum bo'lishicha, sotuvchi va xaridor o'rtasida kelib chiqqan kelishmovchilik o'zaro mushlashuvga sabab bo'lgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi mas'ul rahbarlari qatnashgan uchrashuvda mahalla faollari, savdo majmuasi rahbariyati, tadbirkor va sotuvchilar hamda jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Hodisa qahramonlari voqelikka oydinlik kiritib o'tdilar. Ma'lum bo'lishicha, o'zaro hurmatsizlik va o'zgani haqorat qilish janjalning kelib chiqishiga sabab bo'lgan. Muhokamada mahalla fuqarolari va mas'ullar fikr bildira turib, sodir bo'lgan hodisa o'ta ayanchli va xalqimizga xos bo'lmagan odat ekanligini, bunday paytda mushtumzo'rlik qilmasdan qonunlarga binoan ish ko'rish maqsadga muvofiq ekanligini aytib o'tdilar. Hozirda mazkur holat yuzasidan ichki ishlar idoralari tomonidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Xuddi shu kabi jamoatchilik muhokamasi poytaxtimizning Mirobod tumanida ham o'tkazildi. Mazkur holatda ko'chada ketayotgan 2 nafar fuqaro o'zaro gap talashib qolishi oqibatida ikki o'rtada janjal kelib chiqadi. Orani ochqirish uchun har ikkala tarafdan bir nechta shaxs, jami 9 kishi o'zaro mushlashuvda ishtirok etadilar. Oxir oqibat fuqaro Qaraboyev boshqa bir shaxs Zuhurjonovning son qismiga o'tkir tig'li jism bilan bir marotaba zarba beradi. Oqibatda jabr ko'rgan fuqaro chap son sohasi sanchilib kesilgan jarohati bilan shifoxonaga murojaat qiladi. Muhokamada jamoatchilik va vakillari, fuqarolar hamda mahalla faollari jamoat tartibini buzib, aholi orasida vahima ko'targan va fuqarolarga nisbatan hurmatsizlik ko'rsatib, bezorlik qilgan shaxslarning xatti-harakatini qoralab, tanqid qildilar. Mazkur holat yuzasidan Mirobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Chilonzor tumanida qarovsiz qoldirilgan transport vositasi olib qochildi. Ko'rilgan chora-tadbirlar sabab gumonlanuvchi qo'lga olindi va avtomobil o'z egasiga qaytarildi. Poytaxtimizning Chilonzor tumani 2024 yil 21 iyun kuni Muzaffar ismli shaxs soat taxminan 15:35 da fuqaro Qosimovga tegishli bo'lgan avtotransport vositasini olib qochib ketadi. Bu vaziyatda Muzaffar avtomashinaning eshik va oynalari ochiq holatda qarovsiz tashlab qo'yilganidan hamda o't oldirgich kaliti avtomobil salonida qoldirib ketilganidan foydalangan. Chilonzor tarafdan tushib ketdi. O'zbek film tarafdan. Qarasam yo'lda yuz mashina turganligi. Yo'nga chapga qaradim, hech kim yo'q. Kalit mashinam o'zida turgan ekan, mashina ochiq edi. Oldim, haydadim, ketdim. Ketayotgan joyimda gay to'xtatdim. To'xtamadim. Istirohatga mahallani chekirib, mashinani qo'ydim, qupladim, orqa eshigini ochib qoldirdim, ketdim shu bilan. Shu kuni gumonlanuvchi giyohvandlik moddalar ta'sirida jinoyatga qo'l uradi. Bu bilan fuqaro nafaqat o'zini, balki boshqalar hayotini ham xavf ostida qoldiradi. Axir, hushyor bo'lmay turib avtomobil boshqarish doimo ayanchli oqibatlarga olib kelgan. Fuqaroning giyohvandlik moddasini iste'mol qilganligi yuzasidan tibbiy ekspertiza o'tkazildi va uning xulosasiga ko'ra, tergov davomida huquqiy baho berilishi ta'minlanadi. O'zi aslida narkotik iste'mol qilardim 1 yildan beri. Yeray shu iste'mol qilib ketayotgan paytimda uyimga tezroq borish maqsadida shu mashina olib haydab ketdim. O'zimning ishim ko'rinmadi, shu ish narsani o'ylamay qoldim. Qilgan ishimdan afsusdaman. Joymanman qilgan ishimdan. Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, ekspert kriminalistika bo'limi xodimlarining kechiktirib bo'lmas sa'y-harakatlari natijasida gumonlanuvchining shaxsiga aniqlik kiritildi va avtomobilni olib qochgan fuqaro ichki ishlar xodimlari tomonidan ushlandi. Hodisa sodir bo'lgan joyga chiqib, avtoulovni ko'zdan kechirish jarayonida qo'l barmoq izlari olindi. Qo'l barmoq izlari bizda mavjud bo'lgan papillon bazasiga kiritilib, tekshirilganda ushbu qo'l barmoq izi 2001 yilda tug'ilgan shaxsning qo'l barmoq izlarining xususiy va umumiy belgilariga to'g'ri keldi. Buni natijasida ushbu jinoyat sig'izidan ochilishiga erishildi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda.
Shu o'rinda eslatib o'tamiz. Hurmatli fuqarolar va ayniqsa shaxsiy avtomobil egalari, mashinangiz eshigi va oynalarini ochiq tashlab ketmang. Avtomobil kalitini o't oldirgichda qoldirmang. Aks holda guvohi bo'lganingizdek turli noxush holatlar yuz berishi mumkin. Bir so'z bilan jinoyat sodir etilishiga sharoit yaratib bermang. Yana bir ma'lumot, unutmang, transport vositasini olib qochganlik uchun O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasiga binoan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin. Endi esa Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tadbirlar dayjestiga to'xtalamiz. Kibermadaniyatni yuksaltirish oyligi doirasida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan ishlab chiqarish korxonalari va boshqa tashkilotlarda targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi shaxsiy tarkibi bilan o'tkazilgan navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi muomala madaniyati xodimning ma'naviy qiyofasi mavzusiga bag'ishlandi. Tadbirda Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti vakili professor Azam Xoliqov ma'ruza qildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i tizimdagi yoshlar bilan ochiq muloqot o'tkazdi. Ochiq va samimiy kechgan uchrashuvda yoshlar o'zini qiziqtirgan savollarni bosh boshqarma boshlig'iga berishdi. Siz UzReport TV'da navbatchilik qismi ko'rsatuvining yangi sonini tomosha qildingiz. Yana efir orqali ko'rishguncha, xayr, hamisha salomat bo'ling.